Usmon roziyallohu anhu davrida narx-navolar ko'tarildi. Bitta xurmo daraxtini narxi 1000 dirhamga yetdi. Bitta xurmo daraxti 1000 dirhamga yetdi. Usoma ismli sahoba. Uni onasi jummor yeyishni xohladi. Jummor bu ana shu xurmo daraxtini qalbi deyilar ekan, kesib olinar ekan. Bitta daraxt 1000 dirham, 1000 dirham turadi. O'g'lim, jummor yegim keldilar dedi. Bu sahobiy yigitning uyida bir dona xurmo daraxti bor edi. Hech ikkilanmadi borib turib shart kesdi, o'rtasidan jummorni chiqarib onasini qo'liga berdi. Ashoblari, nimaga bunday qilding ey? Hozir xurmoda qanchaligini bilasanmi narxi? Usoma nima dedi? Onam yeyishni xohlagan ekan. Agar jonimni so'raganida ikkilanmasdan jonimni ham berardim dedi. Birodarlar, onasini, otasini duosini olib qo'yganlar hech qachon hayotda kam bo'lmagan va kam bo'lmaydi. Ota-onasini norozi qilib qolib ketganlar hech qachon 1-2 bo'lmaydi. Xotirjam bo'linglar.